أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگه کنونگز خیرلی بولسن اللهنین فیض و برکات یغلسن از برادرلر بگونگو موضوعمز مول رزق و خطر جملی کفالات حق ده بولادی بعضن کچه کویده توی معرکلرده تنشلرمز بلن اوچرشسک اولر حیاتدن نالب اشلره یروش میادکنه آرزو مقصدلره رویابگه چخمیادکنه دن افسولن شده تجارتچلر بلن صحبت لشسک سودالره براردن کلمه کسادگو چرویادکنلردن شکایت قلشده انسانمزده الله تعالی انعام اتکن نعمتلردن قدرگه یتمیمز گناهلرمز کوب استخبار اتمیمز گناهلر اف اتلشه صالح عمللر کوپایشنه va yuksak darajalarga erishishni kim ham xohlamaydi. Oila bag'rida, tinch osuda vatanda yashash katta baxt-ku. Buning uchun ko'p istig'for aytishga odatlanish kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda bizlarga marhamat qilib shunday deydi. Robbingizdan mag'firat, kechirim so'rang. So'ngra unga tavba qiling, shunda u sizlarni ma'lum muddat ajallaringiz oxirigacha chiroyli bahra bilan bahramand qilur. Hud surasi 3-oyat. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim istiğfarını daimi aytib yursa Allah unga qiyin damlarda osonlikni nasib etadi. Uni o'ylamagan joyidan rizqlantiradi. Imom Abu Dovud rivoyatlari. Har doim istiğfor aytish joiz. Gunoh qilganda esa vojib bo'ladi. Rivoyatlarda kelishcha Hasan Basri rahimahullohning oldiga bir kishi qurg'oqchilikdan shikoyat qilib kelganida u zot unga istiğfor aytgin deb maslahat bergan. Boshqa odam kelib, kambag'allik, yana boshqasi befarzand ekanini, boshqa birov yerning unumdorligi past ekanidan shikoyat qilib kelganida Hasan Basri ularning barchalarini ko'p istig'for aytishga amr qildi. Shunda Robi'a ibn Subayh oldingizga turli toifadagi odamlar kelib, har xil masalada shikoyat qilishgan bo'lsalarda, ularning hammasini istig'for aytishga buyurdingiz. Buning sababi nima deb so'radi. Hasan Basri rahmatullohi alayh yuqoridagi oyatni o'qib bergan ekan. Hadislarda kelishchi Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhumdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kimki istig'forni ko'paytirsa, Alloh u banda uchun har qanday g'am tashvish va tanglikdan chiqish yo'li paydo qilib, uni o'zi o'ylamagan tomonidan islantiradi" deganlar. Imom Ahmad rivoyatlari. Mu'min banda sababsiz biror muammo va qiyinchilikka duch kelmaydi. Buning asosan ikkita sababi bor. Birinchisi, Alloh qaysi bir bandani yaxshi ko'rsa, uni musibat bilan sinaydi. Bu sinovdan chiroyli sabr ila chiqib ketgan bandaning gunohlari kechiriladi, iymoni ziyoda bo'ladi, qalbi poklanadi. Xullas muxtasar qilib aytganda, bizni yaratgan zot, koinotning egasi Alloh taologa qancha ko'p istig'for aytsak, turmushimiz yanada farovon va nurafshon bo'ladi. Istig'for tufayli boshimizga balolar yog'maydi. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'ladi. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.